Amir Diyab sifatida nafaqat Sharqda, butun dunyoda shuhrat qozongan Amir Abdulbosit Abdulaziz Diyab misrlik qo'shiqchi va bastakor bo'lib, 1961-yil 11-oktyabrda tug'ilgan. Qo'shiqchi 3 marta eng xaridorgir O'rta Sharq artisti nominatsiyasida World Music Award xalqaro musiqa mukofotiga sovrindor bo'lgan. Amir Diyab O'rta Yer dengizi musiqasining otasi sifatida tanilgan. U g'arb va arab ohanglarini uyg'unlashtirib, o'z uslubini yarata oldi. Uning qo'shiqlariga David Cooper va Kevin Dablar ham qoyil qolishgan. Ayniqsa uning Nurul Ayn hiti O'rta Yer dengizi musiqasida yangilik yaratdi. Amir Diyab Port Saidda o'rta tabaqaga mansub oilada tug'ildi. Onasi litseyda fransuz tilidan dars berardi. Amirning otasi Abdulbosit Diyab 1958-yilda Iskandariya universitetining savdo fakultetini bitirgan. U o'g'lining musiqaga qiziqishiga xayrixoh bo'lgan. 1983-yilda Diyab studiyaviy ilk albomi Ya Tariqni chiqardi. 1984 va 1987-yilda yana 3 ta albom chiqardi. 1988-yilda taqdim etilgan Maya albomi Amir Diyabni butun Yaqin Sharqda mashhur qildi. O'z ustida ishlab, yangi uslubni yarata olgan qo'shiqchi 1992-yilga kelib, yuqori sifatli musiqa va video yarata olgan birinchi arab artisti bo'ldi. 1996-yilda chiqqan albomdan joy olgan Habibi qo'shig'i butun dunyoda mashhur bo'ldi. Dunyoning ko'plab taniqli DJ-lari tomonidan mix ham qilindi. Keyinroq ana shu aralashma qo'shiqlar bilan birga Habibi diski ham chiqarildi. 1999-yilda chiqqan Amarayn albomida Amirning aljerlik Xolid bilan qalbiy, yunonistonlik Anjela Dimitrova bilan Ana Bahibak Aktar, Elios duetlarini taqdim etdi. Diyabning 2000-yildagi albomidan joy olgan Tamalli Mak ulkan muvaffaqiyat qozondi. 2009-yilda Amirning Vayah albomini havola qildi. Diyab Yaqin Sharqning eng xaridorgir artisti bo'lib, albomlari butun dunyo bo'yicha 22 million nusxadan sotilgan edi. Amir Diyabni ko'pchilik tarjimai holchilar yangilikka intiluvchi injiq san'atkor deb ta'riflashadi. Chunki u soch turmagi, musiqa olamidagi uslubi, loyihalarining ko'lami bilan O'rta Sharq shou-biznesida yangilik qila oldi. Uning ispan gitarasi yordamidagi Tamalli Mak qo'shig'i so'zimizga isbot bo'la oladi. U qo'shiqlarga video ishlaydigan birinchi arab qo'shiqchisi bo'ldi. Diyabning Nurul Ayn loyihasi Yaqin Sharq musiqa sanoatida eng qimmat loyihaga aylandi. Amir Diyab arab musiqachilari orasida dunyoda eng taniqli qo'shiqchilardan biridir. 1997-yilda u Annual Arabic festivalida 3 ta nominatsiya eng yaxshi video, eng yaxshi qo'shiq, yilning eng yaxshi artistida mukofotni qo'lga kiritdi. Keyingi yili Diyab Nurul Ayn uchun 3 karra platina mukofotini hamda Monakodagi xalqaro musiqiy mukofotga sazovor bo'ldi. 2009-yilda esa Amir Diyab eng yaxshi artist, eng yaxshi albom, eng yaxshi vokalchi va Vayah uchun eng yaxshi qo'shiq nominatsiyalarida 4 ta Afrika musiqiy mukofotini qo'lga kiritdi. Diyabning Tamalli Mak hiti Bollywoodning Murder filmida Kaho na Kaho qo'shig'iga ko'chirildi. Amirning musiqa sanoatidagi shuhrati shou-biznesning boshqa sohalari, jumladan kinoda o'zini sinab ko'rishiga yo'l ochdi. Amir ilk bor 1989-yilda El Afaret filmida o'zini o'ynadi. Uning 1992-yildagi Ice Cream in Gleam filmi eng yaxshi musiqiy filmlardan biri sifatida e'tirof etildi. Amirning 3-filmi Kulgi va Ermak 1993-yilda yaratilib, Misr kinofestivalida ilk bor namoyish qilindi. Amir bu kinoda Omar Sharif va Yosra bilan suratga tushdi. Biroq uning kinodagi faoliyati musiqiy faoliyati singari muvaffaqiyatli bo'lmadi. 1993-yildan Diyab butun e'tiborini qo'shiqchilikka qaratdi. Amir Diyab reklamada ham suratga tushgan. U Pepsi'ning reklama roligida 4 mashhur yulduz Beyonce Knowles, Pink, Jennifer Lopez, Britney Spears bilan birga suratga tushdi. Reklamaning Amerikadagi talqinida Enrique Iglesias bo'lsa, arabcha variantida Amir Diyab. Bu Diyabning yagona reklamasi emas. Bundan avval tijorat radiodasturlarida ham ishtirok etgan. Amir Diyabning 4 farzandi bor. Qizi Nur 1990-yilda tug'ilgan. Zena Ashur bilan ikkinchi nikohidan 1999-yilda egizaklar Abdulloh hamda qizi Kenzi, 2001-yilda esa kenja qizi Jana tug'ildi.